Baliq ham tutib bo'ldim. Endi suvga borsam ham bo'ladi. Ana. Ana. Qishloq qayerda edi? Bu tomonda ekan. Ana. Orqaga aychi narsa chuqurga tushib ketdim. Ay, oyoqlarim. Nima, ana u yerda piramidalarmi? Ma, ну, pro hakermi, do'stlar? Nima bo'ldi bu uchalasini? Nega bu yerda turibdi va nega bu yerda piramidalar ham bor? Aytganchalik, salomlashmabman. Barchaga salom, do'stlar. Sizlar bilan yana Sardorbek Gamer, what's up, negerlar. Va men bugun mana bu yerda 3ta noob pro haker qurgan piramidalarni topib oldim va endi esa u yerga borib ko'ramiz. Nima, bu yerda nega bular piramida qurishgan? Hay, noob, sen qurdingmi buni? Ha, albatta, buni men qurdim. Axir bu ko'ryapsan-ku, loyda mening pulim yo'q, bilasan-ku. Ha, undan o'tib ko'rasanmi mening bu sinovimdan? Ha, unda o'tib ko'raveraman hozir. Bundan o'tish qandayligini senga ko'rsatib beraman. Manimcha, bu oson. Yo, bu yerga boramiz, bu tomonga. Nima bu, axir judayam oson-ku. Va endi mana bu pronikidan o'tib ko'ramiz. Hoy, salom, pro, bu yerda ham labirint bormi senikida ham? Ha, albatta, bunda labirint borda, nima bo'lardi boshqa? Biz faqatgina labirint qurganmiz bu yerga axir. Ha, mayli, unda men hozir o'tib ko'raman bu labirintdan. Ha, bu yerda emas ekanda. Bu tomonda o'tib ko'ramiz. Ha, o'tdim. Ha, bu birozgina qiyinroq ekan. Va haker. Mening eng ashaddiy dushmanim. Ha, sen bu yerdan o'tib ko'rmoqchimisan? Ha, albatta, bu g'alati sinovlaringdan men seni o'tib ko'rmoqchiman. Ha, unda bemalol o'taver. Sen uchun bu yer ochiq, bemalol. Ha, unda men o'taveraman. Nima, hozir buni ko'ramiz, do'stlar. Mana bu yerlarni qaranglar. O't bosib ketgan. Nima, bu yerda namuncha yo'llar ko'p. Menimcha, hatto yerdan o'tdim. Mana bu yerda ham emas ekan. Ha, menimcha, bu yerdan o'tish kerak. Ha, bo'ldi, topdim. Bu axir juda ham oson ekan-ku. Ha, hammanglarga rahmat bunaqa qurganingiz uchun. Bu juda ham oson qilib qo'yibsizlar. Faqat mana bunday ko'raylikchi, ana. Va bu yerdami? Nega bular orqaga qarab olishgan? Nimalar, mendan yuz o'girishganmi? Ha, mayli, do'stlar, e'tibor bermaymiz. Va sizlar bilan Sardorbek Gamer bo'ldi. Va barchalarga xayr deb qolaman. Va bu kanalga, men bu kanalni yangi ochganim uchun bu kanalga tezroq obuna bo'lib qo'yishlaringni so'rayman, do'stlar. Va obuna bo'lib like bosing. Va hammaga va barchalarga xayr, do'stlar, sog' bo'ling, salomat bo'ling.